Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli hamrohchilari. Bugungi rolikimizda Urganch shahrini dim bir qatnov qismi gavjum bo'lgan yerlardan birida joylashgan bir qavatli 668 kvadrat metr bo'lgan hovli joy bilan tanishib chiqamiz. Местоположение si ina bunda Ustex, hurmatli tomoshachilar, bilasizlar, Ustex. Hozir man Ustexni bu yon tarafi райцентр, svetofora borib chapga ketsangiz райцентр, o'ngga ketsangiz Darital. Bu tarafimiz bizani городской больница, hurmatli tomoshachilar. Bunda bilasizlar, Real Oil metan, bu tarafida yana bir Gold metan bir narsa, bu tarafida городской больница. Joyimiz ina shu yo'lni ustida joylashgan ina shu joy bo'ladi. Eldi joyimizni 16 metrga tushgan, hurmatli tomoshachilar. 16 metr arani chiqarib olaversizlar. Ish qilib 668 kvadrat metr dokumentda. 100% dokument. Faqat kelib bu joyda yashasangizlar ham bo'laveradi. Keyinchalik bog' tarafdan qurib kelaverasizlar, nav quradigan bo'lsangizlar. Ham eldilari полностью quyilgan, otizlari bor, mevalarining bexila, tut tishlarni, uzum, archalar, hamma narsasi bor. Alhamdulillah. Sog' bo'lib aytgan bo'lsangizlar, rahmat. Bu tarafimizda oynalari ining. Akfalar qo'yilgan, uzumlar, ko'rib turibsizlar, uzumlar etgan uzum. Xudo xohlasa inshaalloh oladigan bo'lsangizlar, kuza qarab mevasini yeysizlar. Burchatkalar qilingan, hurmatli tomoshachilar. Endi gazimizni счетчики. Qani? Bismillah. Bu bizani dalan, hurmatli tomoshachilar, ko'rib turganingizdek. Endi bu joyimizni eni bo'yini o'lchab o'tirish, o'lchab chiqdim примерно. Dokumentdan ko'rsatib o'taman hammasini, kvadratlarini. Dalanimiz oyoqchalari taxta pol, devorlari oboy, yaqinda remontdan chiqqan ekan. Planlarda o'zgarish bo'lgani uchun sotib chiqayotir. A tak sotiladigan joy emas. Ko'rib turibsizlar, joy yo'lni dik usti. Endi dokument. Endi bunda bizani xonalarning razmeri, hurmatli tomoshachilar. Endi bunda dalan 390 930. Endi bunda xonalar 570 460. Koridori 570 yana 230 beri 560. Keyin bunda xonalar 560 575. Keyin bunda 620 590 zal. Bunda 590 460. Keyin bunda hojatxonasi, kuxnyasi, keyin bunda kichkina koridor narsam bor, kladovkasi. Keyin bunda bog'i, bog'ning to'ridan bir ozgina qurilishi bor. Joyimizni dokumenti 100% taq, hurmatli tomoshachilar. Bu yandan boshlasak. Ulli bir shunday ne deb aytadilar uni, koridor. O'ng tarafda bir xona, bularni razmerlarini aytib o'tdim. O'zingiz plandan ko'rib olaverasizlar, hurmatli tomoshachilar. Bu xonamiz devorlari fon, oynalari akfa, reshotkalar qo'yilgan, taxta pol oyoq. Hurmatli tomoshachilar, yashasa bo'ladi. Uy issiqqina bo'ladi deb turibdilar qishda. Yana bunda yana bir xona, bu yerimiz ham bir zal. Polniy remont. Ko'rib turganingizdek. Yana fondan chiqib turibdi chiroyli bo'lib. Xudo xohlasa. Endi bilasizlar, ko'p odamlar shu fonga qiziqadi. Ko'p odam fon aytadi. Bu bizani zal. Bir zaldan. Keyingi masalada yana bunda bizani yana bir xona. Spalnilari ulli tushgan. Bu yerimiz ham fonla urilgan, chiroylatib. Ko'rib turganingizdek. Yana bunda bizani yana bir xona. Bu yerimiz ham fonla urilgan, potoloklarni chiroyli uzorlanib qo'yibdilar. Lyustralar, натяжной potolok, g'olilar to'shalgan, otoplenlar etilgan. Joyimizni egasini nomerlarini qo'yamiz, o'zlari bilan telefonlashib kelib olaverasizlar. Mana bunda bizani zal. Полный bellarimiz ham обой, ko'rib turganlaringizdek. Keyin zaldan to'g'ri bog' tarafga chiqib ketadigan eshigi bor. Ming. Hozir oran tarafdan kelib bog' tarafga chiqamiz. Bu tarafda bizani xudo xohlasa yine bunda sanuzel, ya'ni vanna tualet, oyoq teglari kafel, devorlar kafel, potolokkacha, potolokka plastik, sushilkalar ko'rib turib, vanna угловой ullusidan qo'yilgan, boiler Ariston brendidan, kir mashin ishlab turibdi. Bu bizani vannamiz edi. Keyin bunda bizani kuxnya, hurmatli tomoshachilar. Kuxnyamiz ham полностью fartlar urilgan, fondan chiqib turibdi, oynasi bog' tarafga qaragan, hurmatli tomoshachilar. Keyin sizlarga bir zo'r nima bor, hurmatli tomoshachilar. Xotin qizlarimiz yaqinlashgach, bunda katal turibdi joyimizda, keyin bunda kladovka. Taxta pollar atilgan, xolodilnik shu yerda. Mayda juda narsa qo'yadigan yeri. Keyin bu yon tarafda bizani bu yerlar ham полностью chiqqan yerlari taxta pollar atilgan. Bu yonda bog'i bor. Bu yerlar ham ishlashlar qilingan, uzumlar berib turibdi bu yerdan xudo xohlasa. Yine meyveli daraxtlar ko'p. Bir de yine bir tapçam var. Bir yandan kuruluşları var. Aytaman kvadratı ullu, hurmatli tomoshachilar. Любой bir do'kon ataman deysizlarmi, boshqa bir biznes ataman deysizlarmi, bo'ladi. Arkada yine nasi kladovkasi. Stroykalar ham bor bu yerda, kladovkalar. Bu yerda suv, svet, gazdan muammo yo'q. Bog'cha, maktab yanında, transportdan ham muammo yo'q. Shunda desa choyimiz yo'lning ustida joylashgan. Paqa yashab turib, keyin satsangizlar ham bo'laveradi, hurmatli tomoshachilar. Ne, salsangizlar ham bo'laveradi. Yine shu joyni shunday soldilar, hurmatli tomoshachilar. Eldi paqa yashab turib, orqasini soldilar, eldini buzdilar keyin. Yon boshidan meni kelib turibdi. Yine betonlarni уже quyib qo'ydilar. Mana shunday dedilar. Yalan bo'lmasa, sizlar ham shunday desizlar. Xudo xohlasa egasini nomerlarini qo'yib chiqaramiz. To'g'ri egasidan urib kelaverasizlar. Hurmatli tomoshachilar, shu bilan bu uyimizga bag'ishlangan videoligimiz o'z nihoyasiga yetib boryapti. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, kanalimizga podpisatsiya qilishni unutmanglar. Videomiz yoqqan bo'lsa shu like, kommentariy kutib qolamiz. Kimki neki ish boshlagan bo'lsa, hammamizni boshlanishimiz xayrli bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun. Keyingi roliklarda sog'likda, omonlikda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling.